Mamlakatning qaldirg'och klasteri, BCD klasteri. Paxta to'qimachilikda chigit ekishdan tortib, tayyor jinsi liboslar ishlab chiqarishgacha bo'lgan jarayonni qamrab olgan texnologik sanoat zanjirini yaratishga muvaffaq bo'ldi. Bu 3 yil oldin O'zbekistonga kirib kelgan klasterlar tizimi amalda o'zini oqlayotgandan dalolat beradi. Zanjirli ishlab chiqarishning eng muhim bo'lgan oxirgi halqasi ham va nihoyat bog'landi. Toshkent shahrida klasterning dastlabki savdo majmuasi ochildi. Mamlakatimizda ilk qaldirg'och paxta to'qimachilik klasteri prezidentimizning 2017 yil 19-maydagi Buxoro viloyatida zamonaviy paxta to'qimachilik klasterini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga asosan tashkil etilgan. O'tgan 3 yil ichida mazkur klasterda paxta yetishtirish va uni qayta ishlash bo'yicha to'liq sanoat zanjiri yaratildi. Tarkibida 5 ta yig'iruv, bo'yash, to'qimachilik jinsi matosiga ishlov berish, tayyor to'quvchilik mahsulotlari ishlab chiqarish fabrikalarini birlashtirilgan yirik to'qimachilik majmuasi zanjirli ishlab chiqarishning oxirgi muhim halqasi hisoblanadi. Korxonada ayni paytda 1200 nafardan ortiq kishi mehnat qilyapti. Tez orada yana 300 nafar mahalliy yigit-qizlar doimiy ishga jalb qilinishi ko'zda tutilgan. Bu yerda yiliga 9500 dona kalava ip, undan esa shu yerning o'zida jinsi matolar ishlab chiqariladi. Qayd etish kerak, tabiiy paxtadan tayyorlangan mahsulotning barcha jarayoni, hatto bo'yoq ham indigo o'simligidan olinadi. Xorijdan mazkur o'simlik urug'lari olib kelinib, 80 gektar maydonda o'simlikni yetishtirish yo'lga qo'yildi. Provardida shu yerning o'zida tabiiy bo'yoqlar olishga muvaffaq bo'lindi. Ayni kunlarda tayyor mahsulotlarni sotish uchun mo'ljallangan majmua faoliyati ham yo'lga qo'yildi. Endi bu yerda eng muhimi shuki, bu mato 100% paxtadan. O'zining xususiyatiga ega bo'lgan paxta. Bu ingichka tolali paxta. O'shaning uchun meni ko'rib turibsizlar, bu mahsulot juda ham sifatli, yumshoq, ekologik toza mato deyish kerak. Mana dunyoda asosiy qo'yadigan talab hozir ham tabiiy bo'lish kerak, ham ekologik toza. Bu klasterni oxirgi jarayonining natijasi desak. Bu muassasada yiliga o'rtacha 1.5 million dona jinsi mahsulot ishlab chiqarilib, uning asosiy qismi, ya'ni 80% eksport qilinadi. Umuman korxonada yiliga 50 million AQSh dollarlik mahsulot eksport qilinishi rejalashtirilgan. Bu kombinatda dunyodagi eng yaxshi ishlab chiqaruvchilarni Shvetsariya, Germaniya, Belgiya, Yaponiya, Amerikadagi ishlab chiqaruvchilarning eng oxirgi zamonaviy dastgohlari olib kelingan. Mana bugun tadagi birinchi sotish majmuasini ochdik. Tayyor bo'lgan mahsulotlar ayni mana shu majmuada sotishni boshlaymiz. Bu bizlarni birinchi sotish majmuamiz, magazinimiz. Hozirgi kunda bizlar magazinlarni ochib, shu magazinlar orqali butun dunyoda mahsulotlarimizni eksport qilishni mo'ljallab turibmiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya, Rossiya kabi 10 ga yaqin davlatlarning yirik shaharlarida ham mana shunday savdo majmualari faoliyatini yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan.